O'tdik. Men ham o'tdim. Hali portal oldida paydo bo'ldi. Yana shetmi? Yaxshi, tepaga men qurgan joydan qurib ko'ramiz. Bitta xato qilsam. Men yonib ketdim. O'lmaysan. O'chir meni, o'chir. Bor yo'q hali portaldan o'tib ketdi. Portal bag'da. Yo'qdimi portalni? Jaray, mana portal, mana. Mana yoqda bo'ldi. Ovqat ber. Hoji aka, ovqat bering. Ovqating yo'qmi? Yo'q. To'xta tur, mana bu jichga olay. Ehson qiling. Sadaqa qiling. Ma. 102 bo'lib ketdi. 5-6 ham bo'lmaydi bu duo qilishingga. Lava tushmasin-da, lava tushmasin-da. Shunday anaqadan chiqib ketaman lava tushsa. O'lib ket. Mana shu yerdan quraverasan men sening uchun. O'zim ko'ylab beraman shu yerda. Lava! Bu yoqqa tush! Tush, o'lib ketamiz, tush! Tush, o'lib ketamiz. Bor yo'q hali portaldan o'tib ketgan. Portal yopilsa hozir qaytib o'tamiz endi. Sen o'ylayverasan. O portalga dicha qo'ygan ekan o'zi ham. Tikka o'tib qolmadi. Va nihoyat men chiqdim. Men kachayapman. Chiqmabman. Bu g'or ekan. Mana shu yermidi? Ha, mana shu yerda. Ishqilib boshimga lava tushsin, lava tushmasin. Sefer, sefer. Balkim chiqarsan. Bo'ldi, lava yo'q ekan. Sen chiqqan joyingdan. Ha, mana u mana qara. O'sha joylar u. Nimasini qaraysan? Balkim mana shu yerda yo'l quramiz. Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Bo'lyaptimi? Mazagam, issiqqinam. Qanday quramiz endi? Gazlar yo'qmikin? Kamon yasamamabmiz-u. Nima yurolmay qoldim. It ekan. Sen oddiy olamga qayt. Sen oddiy olamga qayt. Kamon o'qlab olib kelgin. Bu yerda gaz ko'p. Shekilli. Mayli, bir ikkitasini o'zimiz o'ldirishga harakat qilamiz. Gaz qani? Gaz tog'a. Bitta qoldi hozir. Senlarni. Gaz tog'a qattasiz. Uni odatingizni yo'qoting. Bekinib solishdi. Orqadan tishlagan nima edi? Haqiqiy bo'ri emas. Haqiqiy bo'ri orqadan tishlamas. Bizonlar super. Mana hozir men to'g'ri tushuntiraman. Haqiqiy bo'ri orqadan tishlamas, orqadan tishlasa haqiqiy bo'ri bor. Mana shu joyda qo'shib qo'yib yuboramiz. Montajda albatta. Da, hozir bas. Hozir. Qo'shig'imiz chiqib turibdi. It qani? Aldan beri ovozini eshityapman. Sen Bitta ovozini pasaytirib yuboramiz. Sen o'lmadingmi sen? Yo'q. Uyga borib kelmadingmi sen? Sen borib kelishing kerak edi. Turib qol. Omad. Ketkisin yo'q. Endi umrbod ashetda umringni o'tkazasan. Tepang qo'lda sindirsang ham oson sinadi. Faqat tayinga qo'ygan u yetarlicha bloking bo'lsa bo'ldi. Bor. It pastda ekan. Urib tushirib olmasa bo'ldi. O'lim ko'prigi. Yana qayerdasan? Ha? Vayda. Yana bor hali. Eh, bu qizil qal'ani qachon topamiz u? Anaqa olmabmiz u, Obsidian olmabmiz u. Qanaqa qaytamiz keyin? Qizil qal'a qayerdasan? Qizil qal'a topishimiz kerak. Demak, yo'lni o'zim eslab qolaveraman. Esiz bunda koordinatalar chiqmaydi, to'g'rimi? Koordinataga ayamsiz. Iya, gazlar. Oh. TikTok. Menda kirka bor. Menga bering. Qo'ysam olaman. Iyi, qachon qo'ydim? Oh. Gaz tog'a, hozir xafalashib qolamiz siz bilan. Ot. Ot nafik. Otib tasha hayvonlar. Ot. Ishtoningni yechib ber. Otib tasha hayvonlar. Aslahamni yechib yuboraman. Men hozir lavani tevadan chiqaman, ish qilib. Bo'ldi, yoydin nafik. Gazam ish bo'ptimi? Yo'q, lavani tepasidan chiqmaysan. Tog'angga ishonsan? Onajoningni sendan. Ikkita ikkiga birmi nafik? O, bittasi yoyildi. Voy, hozir men o'lsam kerak. Bittasi qoldi. Ot endi. G'ish ekan hammasi. Bu yerdan tepaga chiqib qo'yaveramiz. Sen nima qilyapsan? Chiqyapman. Pisib tursangchi. Aytmasi seni ham olib kelish kerak bu yerga. Mayli, olib boraman. Chiqay deb qoldingmi? Hozir chiqaman, ancha qoldi. Men yo'lda eslab olsam qayerda edi yo'l? Yo'l qayerda edi? Yo'l qayerda edi? Ha, mana shu Chiqdim. Ha? Hammasini emsin chiqdim. Ha. Endi nariyoq tomonga yur. Bu yerdan ham chiqish kerakmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Cho'chqalar bilan talpa qilaman. Hozirchalik anaqa qilib turaman. Sefir mani oldimga kelyapti. Do'stlar, sen Sefir keldi. Sefir aka keling. Kirip aka. Sefir aka. Sefir o'zingizdan kerak. Endi manimcha. Ko'priging og'ziga uray. Ana gaz. Ke, men chalg'itib turibman. Qoch yoyadi, qoch yoyadi, qoch yoyadi, qoch yoyadi. Gaz tog'a, oting endi undan orqadan tishlamang siz ham bo'riga o'xshab. Kelor, hech kim yo'q. Yoyib tashlaydi hozir mani. Senga qarab turibdi ekan. Hozir men uni chalg'itaman. Ko'prigimiz yarmi yo'q. Yaxshi ham o'rnida bilib qoldim. Man tarafga kelyapti. It ekansiz, gaz aka. Uy, cho'g'il. Ket. Menga qara. Yoydi. Bo'lma, qornim ochib ketdi. Ha, tegdi. Aytdim senga kamol. Qoch, yana ketdi. Mana, manga oting, o'rtog'imga nima otyapsiz? Unaqa bas. Unaqa bas, qochib bas. Yoyaman nafik. Ketdim men shu yerda. O, olovlisi kelyapti. O'zingizni o'qingizni o'zingizga qaytaraman hozir. Keyin men chalg'itib turibman. Bo'ldi, men o'lib ketdim shu yerda. O'lmaysan, yo lavaga tushding. Hey, bir o'lib keldik. Ayo! Aniqlaring. Men solishaman hammasini. Aytmoqchi, kirka olib keldingmi menga? Bu tosh kirkani ishlataverib. Tashlama unga, yoyadi nafik. Kim yoyadi? Chaqir bolalaring. Mayli, Sefirning jangi. Olg'a. Yoy nafik, yoy, men ham yordamlashib turaman sizlarga. Shu tarafdan man uryapsan bo'zak. Uzr. Brat, mani uryapsiz. Siz ham. Qayerqa tomonga boramiz endi? Tepaga chiqamiz. Men aytdim, haliginda borib chiqib 3 ta gazni qoqdim. Yaxshi, bu talog'im chiqishimga zina qilib qo'yibsan. O't o'chir hozir. Yonib ketmadim. Mayli, tez-tez qizil qalam topish kerak. Sondiqlarni bo'shatish kerak, to'g'rimi? Ular chirib yotibdi sondiqlar. Yurchi mayoqqa, Sefir. Cho'chqalar bilan jang qilaman. Cho'chqa. Yoyishadi, bolasi ham bor o'zlari. Mayli, men qarab. Ko'raman. Uni tashlab yuboray. Bo'ldi. Qayerda jang qilyapsan? Qizil qala topdim. Qizil qala topdim. Серьезно? Serios. Давай. Bratishka, baki. Kiramiz. Menga kirki olib keldingmi aytmoqchi. Ikkita temir kirki bor xolos. Kattasidan, ulkanidan yoyamiz. Qoch, menda buloy bor. Qoch. Men buloylarimni olibsan, it. Rozi basmi? Iloyo ilovanda biring ikki Yiqilib bo'lmasin. o'ldim mani. Opa. Menikilar qonunlar buzilib, fizikaga to'g'ri kelmay qolsin. Yiqilib o'lib ketay desam o'zim o'lib ketaman. Buloyimni ber. Qoch, men quraman. Buloyimni ber. Urib tushirib yuboraman, ber. Ketdi. Ey, anaqa buloyimni ber. Usha tushib ketadi hozir. Davay, bo'lmasa. Let's go. Tezda, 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 tezda qo'r endi mencha ezilding. Jon jiyani, shashilma. I san kirking menga bag bo'lib qilich bo'lib qolibdi. Mayli, qilichim yo'q edi. Sondiq topsak. Shakar bo'lib kulamiz. Yur. Endi bu yog'iga men o'zim chiqaman. Chindan daradan ko'ylak. To'xtab tur, men hozir o'zim chiqish yo'lini bilaman. Zina qilib chiqaman. Men bog' bosayaman. O'zinami? Zinami buzyapsan? Yaxshiyam shukur qildimki, anaqada qilich turmadim. Bo'lmasam o'ldirardi. Men u yoqdan chiqaman. Sendan xafa bo'ldim. Ziningga yetib qo'ygan joyim bor. Qara, men hozir tushirib yuborardim bitta oyog'i. Qayerdan o'rgangansan bu narsalarni? Qayerdan o'rgangansan? Qandan o'rganganman? Men otni belatirdim sen. Sen ko'chirmachi ekansan. Fakil yo'qmi? Nima, hamma yoq qolib qolganmi? Rostdan ham, bunaqa вообще yorib turadi, nedir? Chunki hamma yo'qlar va. Chiqib oldingmi? Yo'q. Nima, hali chiqmas ekanman desam, endi chiqayotgan bo'lsang. Men uyga chiqdim. Va chiqib bo'ldim. Qo'rquv qal'asi. U qo'ziqorin. Qo'rquv qal'asi. Sondiq topolmayapman. Tezroq chiqsang birga boramiz. Qo'yapsan? Ha? Qo'yapsan? Ya, bizga qo'rquv begona, shunchaki qornim ochib ketdi xolos. Chunki ovqatlasingda. Menda ovqat yo'q. Saksagar chiqani Ber, ber. Ko'rdingmi uka, keyin tushishing ham oson bo'ladi mana. Ha, bo'ldi, zo'r, zo'r, zo'r. Mana. Mana shu yerda belgilab qo'yaylik. Mana bunaqa narsalar bilan. Bunday, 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 bunday qo'yamiz. Bo'laverami? Mana shu belgilaganimiz bo'ladi. Qochib tur. Ovqat ber, ovqat ber, qornim ochib ketdi. Qarzim bor? Da. Ya, qarzim yo'q. Ovqat ber, qornim ochib ketdi. Bo'l, bo'l, hozir o'laman. Ovqat bersangchi. Keyin qilaverasan ishingni. Ovqat ber. Ovqat ber. To'xta, o'zim yeb olay, qornimni to'qlab olay. Sangacha men buni yeb tursam. Nimani yeb turay? Bu qorinni to'ydirmaydi, ochartiradi yana. İyi to'ydirdi. Kartoshka yeyman men. Qo'zi qorinni. Qo'zi qorinni olsak, uyga bitta ekib Sandiq qo'yamiz. topdim. To'xta, olmay tur, men bitta ko'rib olay, keyin olaverasan. O, ichida yaxshi. Shipir. To'xta, bitta kirka, kirka, kirka. Kirka. Kirkani ko'paytirib olaylik. Ikki Bo'ldi. Yomon shu usulni topib qo'yganmiz. Ha. Naryoqda anaqa hali sariq bor. Yana bitta sandiq topdim. To'xta, men ichini ko'rib olay bitta. Tamam. O, 3 ta olmos bor ekan. Shipir bo'ladi ham. Anaqalar sandiqlar sindirib ber. Futbolkam qalay? Sho'tki, o'zingniki bundan zo'ri. Cho'chqalar indamaydi uka. Cho'chqalar unisiz ham indamaydi. Skelet nafik, sol. Nima tushdi? Yana bitta sandiq. To'xta. Yana bitta sandiq. To'rtta obsidian. Mana shu yerda o'zidan portal. Bitta qilich. Bunisida ko'rib oling bobo. Ha, bo'ldi, olavering. Mana u narsalar yomon kerak bo'lib qoladi. Mana u. Bo'ldi. Hali sariq qilishni men olmoqchi edim. Ma, ma, ma. Futbolkangga mos. Bu anaqani ber menga, futbolkamga mosu. Olmoq qilishni. Ha. Ol. Ikkita bo'lib qoldi. O, ye, endi men yengilmasman. Yur, men yoqqa yuraylikki, bag'ri iposhi belki ekan. To'xtachi, bitta sandiqda hech narsa qolmadi. Yo'q, yo'q. Bu ustiga biror narsa qo'yib ket, blo'ying bo'lsa. Adashib kelib ochib yurmaymiz ustiga. O, ye, ye ketdik. Bu yerlardan yurdik-a, endi mayoqqa yuramizmi? O, bular damlama qilgani shundan kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Bratim, qandaysiz? Deb skeletga chiqyapti. Skelet akasimidi haligi qora? Ketdi hali sariqlarga qarshi talpa qilaylik bitta. Davay, lekin olovga qarshi damlamamiz yo'q. Qara, hali sandiqlar olib kelamiz endi. Narsalarimizni o'shanga solib qo'yamiz-da. Men olib kelaman, turib tur. U gaz anaqalar qayerda edi? Menimcha biz nariyoqqa o'tishimiz kerak. Ya, u ne ekan? Yo'qol nafik. Oh, tekizolmadi. So'kinma nafik. Otmang aka, otmang, otmang. Qattasan. Tomdaman. Qanisan? Ne, ne, ne. Otishyapti. Jonki. Hushyor bo'l, u netda anaqa turibdi. Sanga otyapti, yomon otyapti. Voy, meni tiyolmaydi. Meni bilasan-u. So'kinma. Ey, qochdim men. Chiydi meni. Yo'qol bu yerdan, to'rtchi. O, sandiq topdim. Sen o'laman. Ichida ikkita temir bor ekan. Qanisan? Cho'chqani yegani oltin tushdi. Ikkita temir bor ekan. Sandiqni bitta ko'raylik. Yurma yoqqa. Ha, bo'ldi, erolmayman endi. Almazmaymanmi xullas. Yo, yarim takka olmazmaymanmi? Bitta bitta sandiq. Chalamaymanmi? Hali sandig'imiz. Ya'ni. Biz hozir kelgan joyimizga qaytib qoldik. Man haligi Skelet. Qattasan? Yur, huna, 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 baki. Ha, yoyib tashlashadi hozir. Men yoqdan ham bitta kelyapti. Qoch, yoyaman. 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 Bo'ldi. Qochib yurman. Naryoqda ham bitta bor, ketdik. Anaqa tushmadimi qalamcha? Hozir qarachi. Yo'q, tushmabdi. It ekan. Naryoqda to'ldiradigan bor ekan. Hatto to'ldiradigan bor ekan. Ketdik. Davay ketdik. Dalchi bosamiz. Jicha qoldi. Ko'yla yaxshilab. Qayerda biz? Oy. Men nega kelyapman? Men shular yeb bo'lmas ekan. Aytdim senga ovqat olish kerak Adashib edi. qoldik, ha, mana. Tezroq bo'l. Yes, skelet. Ot skelet bo'q bormi bu yerda? Bo'ldi. Ha? Sandiq. Qani sandiq? Juda hali sandiq bu. Yana aldashib yuribmiz boru. Bu Qizil qal'a bilan bir bir yoyi Sen yo'qotib qo'ydingmi? Ana. Orqandami? Men seni topib oldim lekin. Mana honetga boramiz. Yur. Ovqat ber. Ovqat qolmadi. Bitta kartochka qoldi. Bitta dona. Otga o'sha. Nima? Sekin yuguryapman. Naqadan tushmadimi ovqat? To'xta bo'lmasam bir maraz qilig'imizni qilib olaylik. Bo'pti. Yetadi bizga. Men senga ham qilib turay. Sen ham o'zingni yig'ib ol. Hammasini olyapsan malikini. Olib qo'yding. Olsan ol. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yetdi, yetadi menga. Ketdik endi. Buni akalar bizga ana qilishyapti. O'ng tarafdasin sen olasan, chap tarafdasin men olaman. Ha, bo'ldi. Sen bu chap tomondasin, sen olasan, o'ng tomondasin ham sen olasan. Davay, men bu yerda tomosha qilaman. Videoga olaman. Hech tashishyapti. Och, yoyadi, yoyadi. Sandiqqa bekib olaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sandiqqa bekib olaman. Bo'ldi, pastga tushib ketdi u. Bo'ldi, qaytib odam bo'lmaydi u. Lavaga tushib ketdi. Ertan ko'ylab tushaveramiz biz. Pastingda lava bo'lsa-chi, o'lasan. Ha. Tug'ildiradigan yo'q, hech qayerda. Yaxshilab yo'q olardik. Tayoqchalardan. Juda to'ldiradigan. Men vashya adashib Bitta ketdim. zina bor ekan-ku. Men vashya adashib ketdim. Bu qal'a g'alati qala ekan. Bu hali joy yana qaytib keldik. Yur, menimcha bu yoqqa yurmadik biz hali. Qayerdasan? Bo'ldi, topdim. Baki. Yur, biz bu yoqqa yuramiz. Kartochkani ko'proq olish kerak dedim senga. Oram nima tanga blok qo'yib qo'yapsan, manchi? Ya, skelet. Men skeletlar bizga uchrayapti, to'xtamay. Yoydim. Qochib turing, brat. Zina qilishingiz shart emas. Sandiq ochganmiz. O, ochmagan ekanmiz. Ichida Nima bor oltin. ekan, men ko'rib olay, olmay tur, olmay tur. Jajonda olaman lekin. Bo'ldi, oldingmi? Olmabsan. Ma'da boshim. Demak, masjidlarga hali kelganimiz yo'q edi. Ko'rdingmi? Yoyaman dedim-ku, qidirishdi. Iya, tushib ketdim bugun deb o'yladim. Lekin tushmagan bo'laman. Mana shu tomonga yuramizmi? Otyapti it. Maki. Desam ishonmagan. Qoch. O'netlarda hali ko'p ekan bu qizil qal'alar. Tush, tush. Hozir ana otyapti. Yurchi, endi mana bu yoqqa boraylikchi. Tushib ketardim. Yoylar. O, men topdim spannerni. Orqada gaz otyapti, gaz otyapti. Yo'qolmayapti. Ke spamner, ey. Ey. Men eski ishimni qilaman. Qaysi eski ishingiz? Lava bor ekan. Tevazidan ko'ylab tushaman. E, Spanner tevasi yo'q, ochiq tevasi. Hozir itarib oladi u meni. It ekan. Yoyaman nafik. Yi lava. Lava man qochdim. Haydod. Ovqat yeymiz, ovqat yeymiz, ovqat yeymiz. Voy. San nima qilyapsan? Ey, yoyishadi o'zimni turibdi. Olovga qarshi damlamamiz bo'lganda ham ularni yengish oson bo'lgan. Kamonimiz. O, birinchi oyoqcha bor. Oyoqcha. Ey, onangni bolasi, onasini bolasi. Man pishdim, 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 pishdim. Har qanday tushunarsiz holatda o'zing bolalarga o'rab tasha. Tana tanam tan tan. Au. Bizon. Bashar endi shu aytirib qo'yaman. Ikkinchi oyoqcha ham tayyor. Ah! Masida. Masaniki ham. Ol, ol. Masan ham. Ol. Bo'ldi. Man jicha inimdan o'tiray. In qurib oldim o'zimga. San nima qilyapsan aldan beri? Tevadaman. Mazami? Tevada Ishlatyapman. Yoydim ularni. Bo'ldi. Umidcha bu yerda ko'p. Hammasini o'zingga chaqirib olibsan shekilli. Voy. Ol. Oh. Oh. Man qochdim. Yoqishdi. Uxlatishdi. Shemigina. Shebigina dedim, manga ish beryapsan, a? Quldek ishlatyapti. Sefer yovuz deb yozib qo'yamiz kommentariyaga. Ha, it. Mas. Voy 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 voy. Tuzaymi yo buzmaymi? Ya jicha to'plab oladi, keyin buzasan. Mazza qilib tuzib. Balkim tusharsiz, Seferjon? Yo'q, hali beri tushish niyati yo'q. Tevadaman. Ovqat yeb olay. Tiqilib o'l, shu tiqilib o'l. Ah! Yo, pastdan tushib o'l. Pastga tushsam точно o'laman. Ha, man nima Sol qilyapman? o'ladi, sol, sol, kel solamiz. Iyim, nima mani uryapsan? Qoch, qoch. Tepada ham dedi. Bag'dan tushishdi, bag'dan tushishdi. Ey, Solinglar uni. qoch, qoch. Qoch. O'laman hozir. O'laman. Yo'q, rostdan серьезный, o'laman hozir. O'ldim. Endi nima qilaman? Yoyishadi hozir. Videoda. Bo'ldi, mana. Voy, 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 voy. O'laman hozir, Ay, o'laman, yoyvoman. o'laman. Yana qaytib kelmay, iltimos. Ah. Bo'ldi, bu yo'lni biz bosib o'tib ketdik, xullas. Alloh hiboy qilmasa bo'lmaydi. Oldin anaqaga borib kelaylik. Uyga borib olaylik. Ha, bo'ldi. Otishyapman. Ishtonim qolibdi xolos. Ay, yoyvorgan. Ke, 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 senmi zo'ri? Yo'q, hazillashdim aka, sizniki gapirganim yo'q. Ana unga aytyapman, Seferga. Qo'ligasan, oshda yiqildi. Keling aka, keling. Mana, mana, mana maytda. Maytda qochib ketdi, baqa qochibdi. Ah! Sizga aytmadim lekin man. Man o'ldim, o'ldim, o'ldim. Mana bu yerga kelib jonini to'ldirib olamiz. Assalomu alaykum. Ah! Ya zo'rg'a. Seferni oldida kelib oldik. Narsalarim omon. 2 soatda keldi oldimga. Zo'rg'a kelib oldim, shunga ham shukur. Men patishga qilib tur narsalaringni berayotganimda. Patishga. Bo'lagim yo'q, qana patishga qilaman, man u tayoqchani olaman lekin. Xo'sh. Bo'lagim bo'lsa men yopib tur. Bola qol endi. Yoyib, yoyib, taxlab, taxlab qo'yishmasin. Payni ham ol. Qiliching bormi? Ha, bitta bor. Qolgan narsalarni sanda turib tursin. Ey, aytmas, kirkan ber, kirkan ber, men tepadan tushib haligi narsalarni o'ldiraman. Tug'iltiradiganni. Ne? Ikkita qilich bor. Yo, ikkita berding menga qilich. Bitta berdim. Sola sol. Sol, san mana shu yoqdan chalg'it ularni, men tepadan. Yoyaman. Sen qayerga ketding? Onangni bolasi shu dedim. Sen qayerga ketding? A! O'chir o'tdi, o'chir deb qilichdan tejaman. Kel, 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 kel. Bular ko'payib qurtlayapti bular. A! Ketdi. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun deb qochaman. Qochasanmi, sen kirmaysanmi? Bu yoqqa chaqirib solaman. Sol, ke, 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 ke. Uchta. Bittasini o'ldirdim. Mana ularni sindiramiz, sindiramiz. O'z sindirdim. Yes. Ye. Qoch. Yo'q borasan. Yonyapman, yonyapman. Bo'ldi, bo'ldi, qolmadi. Qolmadi, Tepangdan yoydi. orqangdan kelyapti-da mana. Jicha qoldi. Yarimta jonim bor. Na, bitta ovqat bergin, jon o'rta. Davani qara. Jon o'rta bitta ovqat ber. Bo'lim boshqa qolmabdimi hech qaysi? Ovqatim ke sondiqqani ko'paytiraylik. Sondiq yo'q menda. O'zimni ham qornim och, qaytib ketadimmi? Oh, tegdi. Yoyishadi endi, mayoqdan ham kelishyapti to'dalab. Men qochdim. Bitta gap aytaymi? Men o'ldim. Ovqat beraman. Sondiqchi. Sondiq. Yarimta jon bilan Qizil qal'ada yuribman. Kattaligini ko'rsataman sondiqni. Sondiq xullas yerda bir burchagida olib ket. Yarimta jon bilan yuribman. Sen birorta joyga bekinib ol, men hozir olib kelaman sondiqni. Taxting yo'q, sondiq yasaylik. Taxtam yo'q. O'lib ketaman hozir mana shu yerdan yiqilib o'zi ham. Oh! Yana qaytib kelmay jon o'rta, sen tezroq olib kel. To'g'ri endi ketdik uyga. Bo'ldi, ketaveramiz. 6 ta tayoqcha bor. Menimcha Minecraftda eng qimmatbaho narsa mana shu 6 ta tayoqcha bo'lsa kerak bu Minecraftda. Biz o'sha qimmatbaho narsani ham ushladik. Endi uyga borsak bo'ldi. Bu orolni bo'sib bo'lib ketdi. Xullas biz yo'lni topishimiz kerak. O'shaning uchun vijivaniya qilib turib, xullas jon siqib turib topib olamiz do'stlar. Yo bo'lmasam to'g'ri tushunasizlar. Men bu yerda bilib oldim уже. Kelaverib o'lib. O'sha Oz pauza qilib turib borib olamizda. O'sha hozir keyin sizlarga nimani ko'rsatamiz. Xullas biz orolni bo'sib bo'lib ketdik. Xullas borib aslahalar sehrlab olamiz va bu anaqani yakunlaymiz. Bo'ldi. Sizlar va nihoyat mana portalni oldiga kelib oldik. Men o'tib bo'ldim, tez-tez o't. O'tyapman, bo'ldi. Qanchalar go'zal. Agar o't. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Mana marazcha mayoqqa o'tyapti. Shu o'ldirdi cho'pavari hozir. Nechta joning bor edi? Narsalar turgan bo'lsa bo'ldi, joni xudoyo. Kaskan. Men ungacha sehrlash stolini yasab turaman. Chunki bizda 5 tami olmos bor edi bizda. Qani olmos? Sanda-da olmos. Olmosini olganim yo'q. Ha, menda ekan. Ana olmos. Sonda ham olmos bor-ku. Bitta obsidian yetmayapti-yu. Xatoni buzamizmi? Yo'q, senda bitta obsidian bor edi. Sandiqqa solib qo'yganman. Mana turibdi sandiq. Ha. Olmos ham Ikkita turibdi olmosni sandiqda. ham shakar qamish bilan mol terisi. Olmos ko'paytirib olaylikmi? Ya, bo'ldi, bu qismda juda ham ko'p ko'paytirib oldik. Uning uchun alohida qism qilamiz. Qayerda shakar qamish bor edi? Shakar qamish. Shakar qamish qani? Qani bu shakar qamish? Ha, mana ekan shakar qamish. Qani qani yo'rasan. Voy! Ha. Tinchlikmi? Ishabomi bir damlama yasaylik. Laboratoriya anaqa olimshunos bolalar. Voy Yana bizga endi mana u qo'limdagini qara biz. Qayerga qo'yamiz? Qani, qani, qani. Qani, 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 qani. Oo. Tepaga Nima? qo'yamiz. Uchinchi Aslahalaring qavat, qani? Uchinchi qavat, uchinchi qavat. Ey, lazurit olib kel, sondiqda qolib ketibdi. Mana mana shu yerga qo'yamiz. Nimaga ochilmayapti? Lazurit olib kel. Turing. Hammamizga yetarkan lazurit. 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 Bizda anaqa pufaybalar bormidi? Bor edi. Suv ostiga cho'kmaydigan damlama yasab qo'yaman oxirgi qismida. Qalay bo'ladi? Menga ham ozgina lazurit tasing. Sehrlab ol. Menga ham ozgina tashlash. Lazurit. Bormidi lazurit? Qoch. Na, lazurit. Aslahalarimni yechib. Aa. Bo'ldim, kerak emas. Yana olib oldingiz, do'stim. Iy. Basingchi. Kaskanmi ber? Darajang yetmabdi-yu. Kulmaymiz. Ey, lazuritni qo'ymabman. U darbas muzik chiqdi-yu, ha. Ey, Va men ham. do'stim. Qani mana anaqa? Oltin qilichda kaltaging kelyapti. Yo'q. Hozir yeysan. Miyaqa. Короче, aslahalarni ham saxarlab Senga nima olamiz. degandim? Ko'chaga chiqma degandim. To'xta. Bitta yoyishaylik oxirida. Oldin xaridlashib boraylik yaxshilab. Do'stlar, mana biza hozir Do'stlar, biz уже bu orolda bosib bo'lib ketdik. Qayerda kamera? Qayerga qayerga? Mana bu yoqqa qaraysan. Ha, biz bu orolda bosib bo'lib ketdik. Короче, uyimizni ham ko'ryapsizlar mana. Mana mana Uyimiz mana. kelganimizda qanaqa edik, hozir qanaqa biz xarob edik kelganimizda haligi nima edi? Gala edik, yetim edik. Hozir esa boyvachchamiz. Voy biz уже biz portalimiz bor mana, ke ke ko'rsat. Orqa machasi ko'rsataman, xafa bo'lmaysizlar, sizlarga Portal peshanaman. mana. Mana portal. Zo'ring. A, Portalimiz bor. tushib ketib qoldim. Rasvo kadr bo'ladi. A, o'laman hozir. Xullas bu orol bosib bo'lib ketdi. Выживание qo'y. Ha? Выживание qo'y. Выживание? Ya, творчество mi nima, jonsiz qo'y. Kreativ Biz degan. kutgan jonlar keldi, do'stlar. Mana Biz bu endi. qismda Va nihoyat bir marta bo'lsa ham kreativ qo'yamiz, do'stlar. Mana hozir kreativ qo'yib oldik. Uyimizni ko'ryapsizlar. Uyga TNTlar teramiz. Men yoqaman, ommi. Shu yerda endi portlatib chiqib ketamiz. Shu orolni bosib olamiz. Do'stlar, sizlar kanalga like bosib, kanalga like bosib debman. Videoga like bosib. Ha, videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biza TNTlar qo'yamiz. hali 100 tacha bo'lishimiz kerak. Yangi yilda nishonlab olaylik. Xullas, tilim aylanmay qolsa chiqib ketdi. Do'stlar, mana hozir do'stlar hozir mana Sefer uyda bombalayapti уже. Shunaqa odati bor, kasali bor shunaqa. Mana ko'ryapsizlar, qimmatbaho narsalar hammasi o'rnida. Mana qo'yib qo'yay. O'zimizga qo'shib uy bilan yo'q qilib yuboramiz va bu dunyoni bizdan qutqaramiz. To'g'rimi? Bo'lmasam rasvosini chiqarib ketadi bu orolni, bu dunyoni ham. Lekin chiroyli yaxshi uy chiqdi. Uyimizga achinmaymiz. Uyimizga achinmaymiz, chunki bu biz Sizlar bunaqalardan achinasizlarmi? Kommentda yozinglar. O'sha Shuncha qilgan mehnatimizni. aytmoqchi. Agar ham qo'yaman man. Takansan. Agarotinga qo'yaman, agarotinga. Uying tomigacha qo'yaman man sani. Balki portalinggacha qo'yaman. Neziringgacha qo'y, nezirimgacha qo'y. Ana agarotini, mana, mana, mana. O'zim ham qo'shib yuboraman, do'stim. Oho, endi biz выживание ga o'tib turib, To'xta. o'zimizga Archalarga qo'shib, qo'yaylik archalarga. Da, u archalarni, ya, u archalar o'zi tabiatdan bor edi. Archalarga bitta yoqib yuborsang bo'ldi deydi. Yo'qolib ketish oson bo'ladi. Telefonni bir qatiraylik. Sen kompyuterdasan. Qanaqa qachirasan telefonni? Ho. Nima edi? TNTli daraxt qilamiz. TNT daraxt. Bamballaqa baqillaqalardi hozir. Yo'q, Yangi yil qimmat bo'lib ketdi. Baribir mollarni ko'paytirmadik-a. Pishirib yesak bo'laverardi. Pishirib yeysan hozir. Ashuncha kartoshka turibdi degan. Ammo go'sht foydali narsada. Mayli, endi ko'p qo'yib yubordik. Mani telefonda o'ynayman man, senga o'xshab kompyuterda o'ynamayman, ey. Sabr, sabr, to'xta hozir. Qanchani orqasiga qo'ymaysan-u? Esiz, xayr, bu dunyo juda zo'r dunyo edi ya. Uylar ichigacha qo'ydingmi? Yo'q. Mayli, uyda ichiga qo'yamiz. Men ikkinchi qavatga qo'yib tushay. Biz stolini ham o'raymiz. Ba'zilar anaqa o'rardi. Kitobga. Kitob o'rardi, lekin biz Kitob qo'ymabmiz. O'shalar stoliga aytmoqchi. Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar. Oxirigacha kuzatib olmadik. O'zi kuchaytirganmiz. Просто tik kitob. Hali bundan-da zo'r videolar chiqadi. De. Do'stlarim. Biz. Divanning ustiga qo'yib tashladi. Men divanni sindirib ham qo'ydim. Hazillashuvdim lekin. Mayli, bedvas, bedvas. Divanlar o'rash. To'xta, to'xta, o'zimiz ham o'tgan joy qilay. Hozir vijmanaga o'tamiz-u. Yur. Nima qilib tashladi? Bo'ldi, mana, mana. Chaq, chaq. Sondiq. Epkichni olam edi ya. Buni ham yakuni keldi bir pasda. Do'stlar, sizlar kommentariyani buq qilinglar. Kommentariya, like, obunalarni full qilinglar-da, bizlar bundan ham zo'r orollarga borib, buni portlatishni yo'qotamiz. Ancha aktivatsiya chiqib olib keyin anaqa qilaylik. Ha, uji bo'ldi. Chiqdim. Qanisan? Ye, G'offarjon. Qanday? Ishlar yaxshimi bo'lyapti? Rasamiz ketadi hozir, do'stlar. Alvidech. Uji ketdi. Kim? Oh. Voy, qatishini Yerga qara. tushganim yo'q. Men hali suvga tushganman. Lekin qatiyapti yaxshi ham. O'ldim. Qatib qoldim. Men o'lmadim. O'lmading? Ya. Va tepaga chiqam, tepaga chiqaman, chiqay. Portal buzilmabdi. Oldinga ketyapman. Ey, bu yerda hech balo qolmabdi-yu. Videoga olmabdi. Serios. Videoga olmading? Ha? Voy! Voy, mol! Deb hazillashib qo'yaman Sefer bilan, do'stlar. Shuncha qilganimmi? Lekin menda aslaha qoldi. Sen qanisan? Qani? Qolishaman deyotganding. Itagansan. Hazillashmadimmi? Aslarining darajalari hamma yo'q. Voy do. Voy. Bilmadim degan. Mening olamim. Pichga chiqib. Qanisan? To'xtab tur, to'xtab tur, to'xta, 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 to'xta. O'ldirasan, o'ldirasan. To'xta. Voy, o'ldirmay tur, o'ldirmay tur. Allohu akbar. To'xta, to'xta, to'xta. Video kamerani to'g'rilab olay. Qaga ketyapsiz? Mayli do'stlar, xayr. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentarni yozib o'tib ketavering. Ishda bo'lib qolmaysiz. Bo'pti, xayr do'stlar.